Assalomu alaykum. Kun davomida saytimizda e'lon qilingan eng muhim xabar va yangiliklarning qisqacha tafsiloti bilan tanishtiramiz. 3 may kuni Berlin shahridagi Bellevue saroyida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Germaniya Federativ Respublikasi prezidenti Frank-Walter Steinmeierning muzokaralari bo'lib o'tdi. Uchrashuv avvalida davlatimiz rahbari federal prezidentga Germaniyaga tashrif bilan kelish taklifi va ko'rsatilayotgan samimiy qabul uchun minnatdorlik bildirdi. Prezidentlar umumiy qiymati 9 milliard evrodan ziyod bo'lgan savdo shartnomalari va investitsiya texnologiya bitimlari imzolanishi bilan yakunlangan ishbilarmonlik tadbirlari natijalarini olqishladilar. Uchrashuv yakunida Shavkat Mirziyoyev Frank-Walter Steinmeierni mamlakatimizga tashrif bilan kelishga taklif qildi. Senatning 40-yalpi majlisida O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonuni muhokama qilindi. Unga muvofiq endilikda daraxt va butalarni, boshqa o'simliklarni va nihollarni qonunga xilof ravishda kesganlik, kundavuk qilganlik, shikastlantirganlik, yo'q qilganlik yoki boshqa joyga ko'chirib o'tkazganlik uchun jarima miqdorlari oshiriladi. O'zbek-qirg'iz davlat chegarasidan o'tuvchi noqonuniy yerosti yo'li qazigan farg'onalik shaxs va yana 5 kishiga sud hukmi o'qildi. Yo'l orqali Qirg'izistondan noqonuniy tovarlar, O'zbekistondan esa xorijiy valyutalar o'tkazib turilgan. Sud hukmi bilan 3 nafar ayblanuvchi 6-7 yilga qamaldi. Yana 3 nafariga axloq tuzatish ishlari jazosi tayinlandi. Senatning 40-yalpi majlisida O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga tadbirkorlarning bank hisob varaqlaridagi pul mablag'lari daxlsizligini ta'minlashga qaratilgan qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi qonun ko'rib chiqildi. Senat tadbirkorlik subyektlarining bank hisob varaqlaridan pul mablag'larini ularning roziligisiz qonunga xilof ravishda o'tkazganlik yoki olib qo'yilganlik yoxud ortiqcha undirilgan mablag'larni o'z vaqtida qaytarmaganlik uchun ma'muriy va jinoiy javobgarlik choralari belgilanishini ko'zda tutuvchi qonunni ma'qulladi. Xorij xabarlari. Ukraina yaqin haftalarda qarshi hujumga o'tishi mumkin deb bayonot berdi AQSh davlat kotibi Anthony Blinken Fox News telekanaliga bergan intervyusida. AQSh rasmiylari va ommaviy axborot vositalari so'nggi bir necha oydan buyon Ukraina yaqin haftalarda qarshi hujumni boshlash haqida bayonot berib kelmoqda. Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterish Afg'onistonda yuzaga kelgan vaziyatni dunyoda kuzatilayotgan inqirozlarning eng yirigi deb atadi. Uning ta'kidlashicha, afg'onistonliklarning 97% qashoqlikda yashamoqda. Shuningdek, mamlakatda 6 million bola, ayollar va erkaklar ochlik bo'sag'asida turibdi. BMT bosh kotibi hozirda toliblar bilan uchrashish uchun qulay payt emasligini ta'kidlagan. Sport xabarlari. Newcastle United Barcelona'ga Winger Rafinian Diaza bo'yicha taklif bilan murojaat qildi. Jurnalist Gerald Romero'ning yozishicha, ingliz klubi braziliyalik uchun 80 million euro taklif qilgan. Rafinian o'tgan yozda Lidasga o'tgandan beri Barcelona'dagi birinchi mavsumini o'tkazmoqda. Agar Barcelona Newcastle'ning shartlariga rozi bo'lsa, Rafinian Neymardan keyin klub tarixidagi eng qimmat sotuv bo'ladi. Legionerimiz Eldor Shomurodov harakat qilayotgan Spetsiya safarda Atlanta bilan bellashadi. Uchrashuv Toshkent vaqti bilan 21:00 ga belgilangan. Ma'lumot uchun, ayni damda Spetsiya 27 ochko jamg'argan holda chempionat turnirida jadvalda 17-chi pog'ondan bormoqda. Atlanta esa 55 ochko bilan 7-chi o'rinni egallab kelmoqda. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Bizni ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali onlayn kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.